box da Sog'diyona ve Neftchi jamoalari. Jasur Hasanov maydon egalarida sardor, Mirzohid G'ofurov esa va maydon tanlanadi. Bahsni Firdavs Norsafarov boshqarib boradi. Unga qanotlarda Obid Jumayev va Jasur Rustamov yordam beradi. Ili Ilin 4-chi hakam, VAR hakami Rustam Lutfulin, AVAR Rustam Toshlar bor. Hali bu haqida to'xtalib o'tamiz. Sog'diyona 4-3-3 maydonda joylashuv. Sog'diyonada Neftchi jamoasi 3-4-3 deb taqdim etilayapti. Bizlar ham albatta faollik ko'rsatadi bugungi uchrashuvda. O'yin boshlandi. Qanchaga hujumkor o'yin taqdim etishi kutilmoqda shogirdlari bilan. Mana Nurullo To'xtasinovning ajoyib zarbasidan keyin darvozabon to'pni qaytara olmadi. Neftchi shu tariqa hisobni ochdi. Chiroyli gol, chiroyli ijro. Nurullo To'xtasinov o'z topni ko'tarayapti. İkinci qavatda kurash, zarba yo'llash imkoniyati bor. Javohir zarba yo'llay olmadi. Mana endi uzoqdan yo'llangan zarba Isich tomonidan. Hasanov Jasurdan jarima maydoniga pas. Zoir Jo'raboyev, Mirzohid G'ofurov jamoa sardori markazga topni yetkazib bermoqda. Zarbaga tayyorgarlik ko'rdi, bera olmadi. Endi Alisher Salimov, Hasanov. Endi Hasanov markazga qarab yo'l oldi, pas berdi Salimov. Balkim o'zi tepar, tepayapti darvozabon. Akbar To'rayev yaxshi harakat qildi buni. Hujumga o'tishlar soni mezbonlarda ko'proq. Farg'onaliklar top o'tganida qarang. Ofsayd yo'q, sababi himoyachi qolib ketgandi. Milim Mitrichni aldab, yotqizib, orta qoldirib, keyin zarba berayapti Hoshimov. Tarik Isich edi. Orqa chizig'ida qolib ketgan. Sizdan to'p tashlab beriladimi? Jarima maydoniga yuqoridan pas berdi, zarbaga yo'llayapti. Yuqoridan to'pni yetkazib beryapti. Zarba Qahramonovdan. Yomon chiqmadi hozirgi hujum. 50-chi daqiqa, hujumni takroran ko'ramiz. Serderov to'pni jamoadoshiga tashlab bergan edi ko'kragi bilan. Takroran ko'ramiz. O'yindan tashqari holat yo'q, zo'r pas. Bir oz noaniq ketyapti zarba, bir oz. Hasanov to'g'ridan to'g'ri darvozaga zarba. Vaziyatni takroran ko'rdingiz. Akbar To'rayev xavfni bartaraf etmoqda. Yaxshi pas berildi, yaxshi ochildi Zaymovich va darvozabonning ham. Biz takroran ko'ramiz. Adhamzodaning qo'liga to'p tegdimi? Yana bir marta ko'raylik o'sha. Bu so'nggi holat. Bu qo'pollik, qochishmoqda. Nurullo To'xtasinov hudud bo'sh, o'zi kirib ketishi mumkin. Pas berayapti, yaxshi pas. Zarba kerak. Oh, biroz o'tkazib yubordi Ulug'bek, lekin mana bu vaziyatga qarang. To'p kerakli nuqtaga emas, sal o'ng tomonga sapchidi. Aks holda Hoshimov yaxshi zarba berishi mumkin edi. Keyin esa Turobovga to'pni yetkazdi. Turobov zarba berdi. Alisher Ahmedov o'zi zarbani amalga oshirayapti. Xavfli chiqdi. Lekin noaniq. E'tiroz bildirmoqda.
Akbar Torayev etirozga o'rin bor. Mana qarang. İmkon berishdi zarba yo'llashga Shoh Ahmedovga. Juda ham xavfli raqib kutayapti. Saudiyaga 4-turda oson bo'lmaydi. FIFA kunlaridan keyin bo'lib o'tadi 1-aprel kuni. Mirzohid. Mirzohid keskinroq o'ynadi. İmkoniyat bor, zarba. Akbar Turayev bu safar ham ishonchli o'ynadi. Sanjar Shoh Ahmedovning zarbasidan keyin to'pni ushlab olyapti darvoza. Yaxshi o'yin o'tkazdi posbon. Barabar. Javohir mana bu nuqtada jarohat oldi. Soyibov, Soyibov. Nodirjon. Hozir esa jarima zarbasi. To'p yuqoridan ko'tarildi. Zarba yo'llanmoqda. Yakuniy daqiqalar. 95. daqiqa. Eslatib o'taman, keyingi turda Sog'diyona Namanganda Navbahor mehmoni bo'ladi. Neftchi